Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan ArcGIS dasturining ArcMap ilovasi bo'yicha ma'lumotlar bazasini qanday yaratilishligini ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga ArcCatalog ilovasi kerak bo'ladi. Uni eng oddiy usuli пуск dan все программы, ArcGIS o'zini papkasi va uni ichidagi katalog yoki пуск ka qadab qo'ygan bo'lsangiz, mana bu yerda ham ko'rinib turishi mumkin. ArcCatalog ilovasini ochgan holatda bu yerda ArcCatalog ilovasini ochgan paytingiz mana bunday bog'langan papkalar ko'rinmaydi. Buni connection folderni ichiga o'zizga kerakli bo'lgan papkalarni bog'lab olib turib ishlashingiz mumkin. Va o'sha qaysi joyga, ya'ni qaysi papkaga ma'lumot bazasi yaratmoqchi bo'lsangiz, o'sha papkani ichiga kirasiz va new sichqonchani o'ng tomonini bossangiz mana bunday oyna ochiladi. Buni ichidan new va ko'rganingizdek ikkita ma'lumotlar bazasi mavjud. Birinchisi faylovый geodatabaza, ikkinchisi personal. Agar siz ma'lumotingizni hajmi kichikroq yoki kichikroq hududlar bo'yicha ishlayotgan bo'lsangiz, personal geodatabaza tanlaysiz. Agar yirikroq maydon yoki kattaroq tip formatdagi rasmlar yoki kattaroq объем bilan ishlayotgan bo'lsangiz, faylovый geodatabazani tanlab yaratishingiz mumkin bo'ladi. Ustiga bosamiz. Mana nomi. Bunga xohlagan nomingizni kiritishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.